Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Elyor Abduhamidov. Deep Learning Math kursimizda davom ettiramiz. Bu galgi darsda weight initialization o'tamiz, ya'ni modelda ichki parametrlarni boshlang'ich qiymatlar bilan ta'minlash. Bu degani modelda o'qitmoqchi bo'lamiz birinchi boshda. Shunda model yasaymiz, arxitekturasini yasaymiz. O'shanda arxitekturadagi boshlang'ich qiymatlar qanaqa bo'lishi kerak? O'sha haqida gaplashib olamiz. Ya'ni qanday qiymat tanlashimiz kerakki, o'shanda tezroq o'rganadi va yaxshiroq o'rganadi. O'sha narsani ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bunday bo'lsa boshlasak bo'ladi. Bilasizlar, har bitta neyronimiz mana shunday formula orqali hisoblaydi. Ya'ni W miz modelda ichki parametr bo'lsa, X imiz esa input edi, ya'ni kirish edi. Rasm, istalgan narsa bo'lishi mumkin bu X, plus bu bias ham bor. Aktivatsiya funksiyamiz bor. F'imiz aktivatsiya funksiya deylik. O'shanda mana bu Z aktivatsiya funksiyaga kiradi va aktivatsiyadan qandaydir qiymat chiqariladi. Endi agar W miz boyagi mana bu weightimiz bor-ku, ichki parametrimiz. O'sha agar noto'g'ri qo'yilsa, ya'ni kattaroq qo'yilsa yoki kichikroq qo'yilsa, vaziyatga qarab o'tgan darsda aytib o'tgandim. Ya'ni weight decay bo'lishi mumkin, vanishing gradient bo'lishi mumkin yoki exploding gradient bo'lishi mumkin. Ya'ni o'shanaqa muammolar keltirib chiqaradi. Ya'ni yo'q bo'lib ketadi, nol bo'lib model o'rganilmaydi yoki juda ham katta son bo'lib ketishi mumkin. Xo'sh, endi to'liqroq ko'rsatadigan bo'lsak, qarang. Modelimiz bitta sondan iborat emas, to'g'rimi? Bitta sondan iborat bo'lmaydi va qiymatimizdan, kiruvchi qiymat inputimizdan bitta sondan iborat bo'lmaydi. U vektor bo'ladi, ya'ni o'lcham bo'ladi. Ya'ni qandaydir o'lchamdagi vektor, ya'ni mana shu n o'lchamli bo'lsin. Shunda modelimizda shu n ta qiymatni oladigan ichki parametri bor bo'ladi. Buni qisqaroq qilib yozadigan bo'lsak, mana summa ko'rinishida, sum ko'rinishida yozib olsak bo'ladi, bunday qilib. Ya'ni n gacha i1 dan boshlab desak, mana bunaqa yozib olinsa bo'ladi. Shuni qisqacha qilib olamiz. Endi qarang. Tasavvur qiling, bizda o'rtachamiz anaqa 0 ga teng va dispersiyamiz esa 1 ga teng bo'ladi. Endi bitta narsa, boyagi ichki parametr bilan kiruvchi qiymatni inputni masalan qiymatlari bir-biriga o'zaro mustaqil, to'g'rimi? Bir-biriga bog'liq emas, mustaqil bo'ladi. Endi esa o'sha ichki parametrni hamma qiymatlari bir xil taqsimotdan olingan bo'lishi kerak. Endi qarang, bizga birinchi kerak bo'ladigan narsa bu variance bo'ladi. Variance boyagi dispersiya. Ya'ni variance nima degan bo'lsangiz, qarang. Sizda общий qandaydir ma'lumotlar, sonlar to'plami bor, koordinat o'qida tasavvur qiling, sonlar to'plami bor. O'sha sonlarning o'rtachasi bo'ladi, qandaydir qiymat bo'ladi. O'sha qiymatdan, o'rtachadan qolgan ma'lumotlar qanchalik uzoqliklarda qilingan. Masalan, 1 variance, 2 variance uzoqlikda tarqalganini ifodalaydi bu variansimiz. Xuddi masalan, bitta sinfdagi o'quvchilarni to'plagan balli bo'lsa, masalan, matematika fanidan, u holatda o'rtacha bahoni olasizda. O'rtacha baho variance hisoblasangiz, demak, masalan, o'rtacha baho 60 ball chiqdi deylik, variansimiz 10 chiqdi degan. Bu degani o'sha o'rtachadan 10 ball uzoqlikda, 10 ball masalan yuqoriroqda, 10 ball chaproqda joylashgan bo'ladi. Keyingisi esa o'shanda yana 10 ball, 10 ball, 10 ball ketaveradi. Ya'ni xuddi orasidagi masofa desa bo'ladi-da. Taxminan shuncha oraliqda joylashgan, tarqalgan deganda ma'lumotlarda. Endi bizda qandaydir tasodifiy masalan o'zgaruvchi bor deylik. Qarang, mana bu aniq bir qiymat bo'lsa, uni oldinga chiqib ketadi, kvadrat bo'lib chiqadi faqat. Variance x bo'ladi. Mana formulalar bor-da variance'da. Agar mustaqil o'zgaruvchi bo'ladigan bo'lsa, mana shu. Va ikkinchisi bor, variance formulasi agar bir-bir ikkalasi mustaqil bo'lsa, bir-biriga aloqasi bo'lmasa, unda bunday qilib yozib olsak bo'ladi. Endi shu formulalardan, ya'ni xususiyatlardan foydalanamiz. Boyagi Z bor edi-ku, mana variance Z-dan, mana bu tepadagi mana bu Z. Mana shuni Z o'rniga qo'yapmiz. Mana variance Z teng variance qilamizda, Z o'rniga boyagini qo'yapmiz. Endi variance bu summani ichiga kirsa bo'ladi. Mana bu xossadan foydalanyapmizda. Har birini aniqladi. Shuning uchun summani ichiga shuni kirgizib yuboramiz. Undan keyin esa boyagi mustaqil bir-biriga anaqa bor-ku, mustaqil bo'lgani uchun bu ikkalasini birinchi alohida qilib olamiz buni. Ko'rganingizdek, boyagidek-da, anaqa ikkita bo'lgan bo'lsa,
o'zgaruvchi. Bu yerda yana aniq bir anaqa skaler ko'paytma bo'lyapti adashmasam. O'sha bir-biriga alohida qilib mana buni yozib olsa bo'ladi. Bir-biri mustaqilda bir-biriga nisbatan a, independent deydi. Shu mustaqil bo'ladi. Mustaqil bo'ladi tarjimasi. Keyingisi endi bizda variance 1 bo'lgani uchun tepada ana faraz qildik-ku mana bunday. Bunaqa shartlar qo'ydik. Shunda variansimiz 1 ga teng. Variance 1 bo'lgani uchun shunda avtomatik mana qiymatimiz mana x 1 bo'lganga mana tepadagi mana shu narsa mana bu 1 ga teng bo'lib ketdi. Shunga mana buni o'ziga teng bo'lib qoladi mana ko'rganingizdek. Endi esa buni boyagi summaga qo'yaversak bo'ladi. Mana bu z ga teng bo'lsa, mana summa qilib o'ramiz. Endi mana ko'rganingizdek, demak, parametrlarda variansiga teng bo'lyapti. Mana bu общий anaqamiz, qiymatimiz, hisobimiz. Ya'ni ichki parametrlar har bir dispersiyasi keyin esa mana bunday formula kelib chiqadi. Ya'ni n-ku mana bu har bir xil qiymat bo'ladi. Bir xil anaqa variance, chunki hammasini bir xil deb hisobladik tepada. Shuning uchun mana bu n-ta edik, mana n-ta bo'lyapti tepasida. N-ta bo'lgani uchun shunga shunchaki n ko'paygan deb olsak bo'ladi, summa qilib o'tirmasdan. Mana variance zetimiz shunga teng ekan. Endi tushunishi shart emas. Buni endi qanday kelib chiqqanini ko'rsatish uchun qilyapman. Mana bu variancelarda xossalardan foydalanib qilyapman. Maqsad sizlarga qanday qilib anaqada mayda o'sha formula qanday qilib kelib chiqqanini ko'rsatishda. Ya'ni nima uchun bunday degan savolingizga javobni mana shu orqali ko'rsatyapmiz. Ya'ni w bilan x imiz bir-biridan independent bo'ladi va x imiz varianceimiz 1 dir. Chunki normallashtirganimizda normallashtirib olyapmizda va bir oraliqqa tushirib olgan bo'lamiz. O'rtachamiz esa 0 ga teng. Xullas shu orqali hisoblasak, mana bu n-ta variance w ga teng bo'lyapti. Endi ko'p qatlamli layerlarimiz bor, ya'ni ko'p qatlamlarimiz bor. Ya'ni deep networklar bor-ku, boyagidek hozirgi modellarda har bir qatlamlari bor, har xilcha qatlamlar bor. Endi o'sha qatlamlar o'zini kuchini saqlab qolishi kerak-da. Masalan, qiymatni berib o'rganingizda boyagi vanishing gradient yoki exploding gradient bo'ladi-yu. O'sha narsani oldini olib bir xil kuchlikda, bir xil miqdorda saqlab turishimiz kerak input kirganda. O'shani qanday qilamiz deydigan bo'lsak, uni har bir qatlamni variansini birga yaqinlashtirib olishimiz kerak. Mana bunday bo'lishi kerak. Ya'ni mana bu zimiz qandaydir bitta qatlam deylik. O'sha qatlamni variansi birga teng bo'lishi kerak. Endi точно teng bo'lmaydi-yu, lekin birga yaqin bo'ladi. Shunday qilsak, bizda har bir qatlamimiz o'rganish imkoniyatiga ega bo'ladi. Va boyagi mana z tepada keltirib chiqargan formulaga qo'yaveramiz mana. Endi qara mana bu w. Endi mana bunday qilsak, demak variance w imiz nechiga teng bo'lishi kerak ekan? 1 taqsim n ga teng bo'lishi kerak ekan. Demak, initializationimiz, mana n imiz bu inputni hajmi. Nechta anaqaligi, masalan, uzunligi bo'lishi mumkin. Input size deydi. Kirishda uzunligida. Mana shunga teng bo'lishi kerak. Varianceimiz w niki agar anaqa optimal qiymatlarni aniqladigan bo'lsak-da, birinchi boshida tayinlaydigan bo'lsak, ichki parametrlarga. Mana shu holat kelib chiqadi. Endi savol tug'ilishi mumkin. Nima uchun aynan 1 ga degan savol tug'ilishi mumkin. Qarang. Agar varianceimiz birdan kichikroq son bo'lsa, birdan kichikroq sonlarda nima qilib ketadi? O'zi mana bu yerda juda ham anaqa vanishing gradient bo'lib ketishi mumkin. Ya'ni gradientlar juda aniq ketadi. Yoki teskarisi birdan kattaroq son bo'lsa, unda exploding gradient kelib chiqishi mumkin. Shuning uchun nima qilamiz biz? Shu kirishga, ya'ni kirishlarni soniga bog'liqda, mana n ga bog'liq bo'lyapti. Shu n ga qarab biz kerakli qiymatni to'g'rilab nima deydi? Set qilib olishimiz kerak, tayinlab olishimiz kerak. Shuning uchun weight initialization asosiy maqsadi mana bunga teng bo'ladi. Ya'ni anaqa model ichki parametrlarini variance 1 taqsim n ga teng bo'lishi kerak. Endi o'shanaqa usullarni ko'rishni boshlaymiz. Qarang. Xavier initialization degani bor. Adashmadan shunaqa nima deydi, talaffuz qilinadi. Xavier deb. Xo'sh, u odatda Xavier bizda aktivatsiya funksiyalarida ishlatamiz. Aktivatsiya funksiyalari tangent bilan sigmoid aktivatsiyalarda ishlatiladi. Ya'ni tangent bilan sigmoid eslaringizda bo'lmasa, bitta rasm olganda mana.
Mana bu tangent. Tangent -1 va 1 oraliqqa masshtablashib beradi, ya'ni scaling qilib beradi. Ya'ni qiymatlar bo'ladi. Qanchalar qiymatlar chiqqan, hamma qiymatni -1 va 1 oraliqqa tashib beradi. Sigmoid esa 0 va 1 oraliqqa tashib beradi. Mana ko'rganlaringizdek, mana chiziqqa qarasangiz 0 va 1 oraliqda turibdi. Mana y o'qi bo'yicha qarang, mana bu 0, mana bu esa 1. 0 va 1 oralig'ida x ni qandaydir qiymatlarga ega bo'lyapti buni. Y esa 0 va 1 oraliqda bo'ladi. Ko'rganingizdek, ya'ni son kattalashgan sayin 1 ga yaqinlashib boradi, kichaygan sayin 0 ga yaqinlashib boradi. Bunda ham xuddi shunday. Mm, Xo'sh, qayerda qoldik? Ha, xo'sh. Bu tangent bilan sigmoidda nima uchun Xavier ishlatiladi degan savol tug'ilishi mumkin. A, Chunki funksiyalarda asosan mana inputimiz bor-ku, a, funksiyalardagi shu kirishlarda inputlar juda katta yoki kichik qiymatlarga teng bo'lib qolishi mumkin-da. Bu holatda esa bilasizlar, gradient yo'qolib ketishi yoki portlab ketishi ehtimolligi bor. Shuning uchun Xavier nima qiladi? Signallarni balans qilib beradi, ya'ni muvozanatda saqlab beradi. Chunki Xaviersiz qiymatlar juda kattalashib ketishi, juda kichikayib ketishi mumkin aytgandek. Bu esa gradientda muammo bo'ladi. Mana bu Xavierda asosiy formulasi. Ya'ni sigmoidga kirayotganda qiymatlarni uzunligi plus chiqayotgandagi qiymatlar uzunligi. Masalan, qatlamni kirishi va chiqishi deylik. Qatlam bo'ladi, to'g'ri. Shuni 2 taqsimga bo'lamiz. Nima uchun chiqishi ham degan savol tug'ilishi mumkin. Mana layerga kirayotgan neyronlar soni bo'lsa, layerdan chiqayotgan, ya'ni qatlamdan chiqayotgan bo'ladi. Bunga asosiy sabab, qarang, backpropagation degan narsa bor-da. Ya'ni modelni o'rgatishimiz uchun biz modelda qiymat chiqqandan keyin biz orqa tomondan yana qaytib hisoblab borardik, qiymatdan olgan holatda. Qarang, input bo'lsa, inputni bu yoqdan berardik, oxirida natija chiqardi. Backpropagation esa oxirdan orqaga qarab ketardik. Shunda orqaga qarab ketayotganimizda gradientimiz yo'q bo'lib ketishi mumkin yoki portlab ketishi mumkin, kattalashib ketishi mumkin. Mana shunaqa holatlar bor. Shuning uchun ikkala tomonni ham hisobga olyapti-da bu yoq. Ya'ni kirishdagi qiymatlarni ham uzunligi va chiqishdagi qiymatlarning uzunligini hisobga oladi va shu orqali ham to'g'ri past bo'lgandagi holatni ham handle qilyapti va backpropagate qilingandagi holatni ham handle qiladi shu orqali. Xo'sh, umumiy olganda demak nima qilar ekan? O'sha qatlamni kiruvchi va chiquvchi qiymat uzunligi deylik. Kiruvchi va chiquvchilar qatlamlar uzunligiga bog'liq. Endi esa qarang, bu qanday qiymatlarni o'z ichiga oladi degan savol tug'ilsa, ichki parametrlarda teng ehtimolligini mana bu taqsimotdan oladi. Ya'ni 6 taqsim qiladida. Boyagi tagidagisi bor-ku, mana bu. O'sha bilan bir xil. Shunchaki -6 taqsim shu va +6 taqsim. Mana shu oraliqdagi sonlarni mana bu W ga set qiladi. Taxminiy tanlash orqali. Xo'sh, demak nima bo'ladi desa, agar Xavier ishlatsangiz, demak Xavierda o'sha qatlamingizdagi weightlar mana shu bo'yicha taqsimlangan bo'ladi. Mana shu qiymatlar oralig'ida bo'ladi xolos va o'sha oralig'idan taxminiy tanlab olingan bo'ladi. Endi misol ko'ramiz. Qarang, bizda linear layer'imiz bor. Oddiygina oddiy layerda mana linear layer'imiz bor. Buni fully connected layer deyishadi. Demak, 100 o'lchamli input kiradi va o'sha inputimiz 50 o'lchamli bo'lib chiqib ketadi. Demak, nima qilyapti? Kompresslayapti. Demak, 100 talikni demak nima qilyapti? 2 barobarga kompresslab nima qiladi? Bizga qiymatni chiqarib beradi. Shunda 100 ta kirish neyron bo'lsa, 50 ta chiqish neyron bo'lyapti. Shuning uchun mana fan inimiz mana 100, bunisi outimiz esa 50 bo'ladi va formula bo'yicha ko'radigan bo'lsak, 2 taqsim 150. Bu esa 0 butun mana ko'rganingizdek 10 mingdan 133 chiqyapti. Endi esa standard deviation hisoblaymiz. Bu uchun esa variance til zosidagisiga teng va mana bu standart og'ishga kerak bo'ladi. Xo'sh, endi mana shuni hisob-kitob qiladi Xavier va bu yerda anasini hisoblaydi. Endi qaysi oraliq qiymatlarni o'lchamini oladi. 6 taqsim 150. Boyagi mana bu yer. 6 taqsim 150 qiladi 0,2.
nol ikki chiqdi. Ikkalasiga bitta hisoblasa bo'ladi, chunki formula bir xil, faqat oldidagi ishorasi plyus bilan minusni farqi bor. Shunga demak, minus 0,2 bilan 0,2 bilan va plyus 0,2 oralig'idagi qiymatlarni taxminiy tanlab, weightimizga set qilib qo'yadi. Shunaqa. Endi qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, demak, Xavierimiz tangent bilan sigmoid aktivatsiya funksiyalari uchun eng yaxshi, yaxshi usullardan biri hisoblanadi. Ya'ni signalimiz bor-ku, signal deganda anaqada, boyagi mana bu signal hisoblanadi. Boyagi qiymatlar bizda signal deb hisoblasa bo'ladi. Signal shunchaki mana bunaqa grafikdan chizsangiz bo'ladi. Shunda signallar juda tez o'sib ketmaydi yoki kamayib ketmaydi. Asosan unaqa stabilniroq qilib qiymatlarni to'g'rilab beradi. Demak, stabilniy bo'lsa, model yaxshi o'rganadi. Sababi hamma neyronlari to'liqroq ishlaydi va siz berayotgan ma'lumotlarni yaxshiroq o'rganadi. Endi keyingisi bizda hey initialization bor. Buni hey deb talaffuz qilinadi adashmasam. Bu esa nima qiladi? Relu uchun ishlatiladi. Relu aktivatsiyasi funksiyasi bor qatlamlar uchun ishlatiladi. Qarang. Relu bilasizlar, anaqa faqatgina plyus qiymatlarni o'tkazadi, minus qiymatlar hammasi mana 0 ga tenglashtirilgan, ko'ryapsizmi? X'imiz qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar doim 0 bo'lib ketadi. Faqatgina plyuslargina chiqadi. Plyuslarga teginmaydi. Xo'sh, bundan tashqari reluni boyagi boshqacha usullari ham bor. Leaky relu bor. Buni qanday o'qilar ekan? Gelu deymizmi? Gelu deymizmi? Shunaqa. Buni talaffuzini bilmadim, lekin shunaqa usullar bor. Reluni endi bu kengroq, boshqacharoq usullar yaxshilangan versiyalar hisoblanadi. O'shalarga ishlatiladi asosan hey initializationni. O'sha reluda boyagidek max qilamizda 0 va z. Agar minus bo'lsa maksimum 0 bo'ladi-ku, shuni 0 chiqaradi, bo'lmasa plyus bo'lsa o'sha sonni o'zi chiqadi. Xo'sh, endi esa asosiy formulasi qanaqa desangiz, bu ikkita qism fan input. Buni qarang. Haydakan ko'rdingizmi? Mana ikkita qism fan input edi. Bunga qarasak esa mana ikkita qism fan input and fan output bor. Nima uchun faqatgina input output yo'q deydigan bo'lsangiz, sababi bu yerda anaqa hisoblangan. Relu deyarli yarim neyronlarni o'chirib qo'yadi. Mana shunaqa joyi bor. Chunki 0 degani o'chirib qo'yishda mana bu. Xo'sh, anaqa degan taxminan yarim bo'ladi. Chunki minuslar ishlangan bo'ladi-ku. Chunki agar random taxminiy tanlasangiz, minus bilan plyus oralig'ida taxminiy tanlanganda 50-50 nima deydi, точно 50-50 emas, lekin shunaqa balansiz nima deydi, tanlaydi. Bu degani 0 bo'lgandan keyin уже yarim neyronlar уже yo'q bo'lib ketadi, 0 o'chib qoldi degani. Chunki nima qiymat kelishidan qat'iy nazar 0 ga ko'paytirsangiz, уже 0 bo'lib ketadi, bu yog'iga shunday bo'ladi. Shuning uchun bizga output kerak emas, faqatgina input qismini hisoblasak bo'ladi. Mana shu narsa bizga anaqa beradi. Boyagi 0 bilan yo'qolgan qismni kompensatsiya qilish uchun yordam beradi mana shu holat. Endi boyagi formula, ya'ni qaysi oraliqda qiymatlar tanlashi, faqatgina output yo'q, qarang. Fan output yo'q-da, mana. Faqatgina inputi bor. Boyagi plyus, mana bu yerda plyus, fan output degan narsa yo'q. Endi keyingi misolni ko'ramiz. Linear layerimiz bor, 100 ta kiruvchi, 100 ta chiquvchi bor. Bu yerda fan input 100 bo'lsa, bunday hisoblanadi 0,2. Standart og'ish esa mana 0,41 chiqyapti, 1/41. Teng ehtimolli taqsimotimiz esa boyagi 6 taqsim 100. Bu esa shuncha chiqadi. Bu esa qarang, 0,245 va 0,245 chiqyapti. Minus oralig'ida, minus plyus. Bunisida esa necha chiqdi? 0,2, 0,2. Sal kattaroq son chiqdi, ko'rdingizmi bu? Sababi bizda anaqa qilish kerak. Kattaroq son tanlashimiz sababi relu 0 ga aylantirib olgandan keyin biz qandaydir kompensatsiya bilan sal kuchaytirib berishimiz kerak qiymatlarni. Mana shu narsa shunga foyda beryapti. Demak, umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, relu manfiy qiymatlarimizni 0 qilib berardi. Ya'ni signallarni qanchadir prosent yo'q bo'lib ketardi. Shuning uchun ham bizga fan output kerak emasdi. Fan input shu ko'rinishda qilamiz. Bu orqali biz boyagi 0 bo'lib ketishgan holatlarni stabilniroq qilamiz. Xo'sh, endi qachon qaysi biri ishlatiladi deydigan savol tug'ilsa, qarang. Demak, sigmoid bilan tangentga Xavier ishlatiladi, reluga
hey ishlatiladi. Look reluga hey, endi jluga esa hey. Ko'rdingizmi? Ya'ni nima qiladi siz? Agar nolni kesadigan aktivatsiya bo'lsa, hey ishlatiladi. Simmetrik bo'ladigan bo'lsa, zaver ishlatiladi. Simmetrik deganda qarang. Mana simmetrik. Mana qarang, bunday keskanda, mana ko'ryapsizmi? Mana bunday xuddi shuni faqat bunaqa burilgan versiyasida qilingan simmetrika, to'g'rimi? Simmetrik bo'ladi. Bunisi ham qarang, mana bunday ketgan. Bu chiziqda mana bunaqasi kessangiz ham mana simmetrik bo'ladi. Mana shu narsa. Bunda esa mana noldan kesilgan mana. Ya'ni noldan kesilganga hey ishlatamiz. Bunga esa zaver ishlatiladi. Mana shu narsa edi asosan. Ko'rganlaringizdek, uncha qiyin narsa emas. Yana bundan tashqari boshqa usullari ham bor. Endi buni sizlarga mustaqil o'zlaringiz ko'rishlaringiz uchun, o'rganishlaringiz uchun nima deydi, qoldiraman. Endi esa kelinglar biz uni qilamiz. Sizlarga o'shani qanday initialization qilishni o'rgataman. Xo'sh, bizga kerak bo'ladigan narsa import torch ishlatamiz va import math ishlasak, asosan fan input button use qilamiz. Buyerda fan out button 50 bo'lsin. Undan keyin esa zaverni qiladigan bo'lsak, math security qilamizda. Demak, bu nima qiladi? 6 taqsim 6 taqsim boyagidan plus bunday qilamiz va out qilamizda. Shunda bizga boyagi oraliqni beradi bizga. Endi wait initialization qilamiz. Zaverlik torch empty qilamiz. Birinchi empty yasab olamiz, bo'sh. Demak, 50 ga 100 bo'lganini yasab oldimiz. Shunda bunaqa bo'ladi-da, boyagi linear bilan mos bo'ladi. Wait shape, okay. Undan keyin esa uniform. Bizga teng taqsimlangani kerak. Shunga uniformni ishlatamiz va -a va +a ni qo'yamiz. Bo'ldi. Mana shu edi. Ko'rganlaringizdek, buni o'zini ham chiqarsak bo'ladi. Plus print. Bundan esa standard deviation ni olamiz. Item. Bunday qilsak ham bo'ladi. Okay. Qani ko'raylikchi endi. Okay, birinchi martadan bo'lyapti. Shunga baribir uni qiladi. Biroz vaqt oladi. Mana qiymatimiz chiqdi. Mana ko'rganlaringizdek. Boyagi -0.2 bilan +0.2 ni oraliqda edi-ku. Qarang, ko'ryapsizmi qiymatlarni? Mana. Standard deviationimiz esa bunga teng bo'lyapti. 1. Mana shu narsa. Ko'rganingizdek, umuman anaqa murakkab joyi yo'q. Endi xuddi shuni biz heyga initialization qilsak bo'ladi. Hey uchun esa boyagi bunday qilamiz. Out degan joyni olib tashlaymiz. Bo'ldi mana shu. Qatnoni hey deb qo'yaylik. Shunda osonroq bo'ladi. Hey. Mana. Ko'rgazada 0.9 chunki 0.245 edi, to'g'rimi? Mana. 0.245 edi. Shunga mana kattaroq sonlar chiqyapti. Mana ko'rganingizdek, modelimizni parametrlarini mana shunday qilib initialize qilib oldik. Bu orqali biz qarang, uniform degan teng taqsimlanganda, teng taqsimlangan. Xo'sh, qani hozir bitta narsani tekshiraylik. Min olsak bo'larmikan? Mana, o'rtachani ko'ryapsizmi? O'rtacha deyarli 0 ga teng. Bu degani teng uniform taqsimlangan 0 atrofida taqsimlanganda bu. Va 0 atrofida ko'ryapsizmi, standard deviation bo'yicha mana 0.14, 0.14 ketyapti. U yoqqa bu yoqqa ketadi, ikki tarafga ma'lumotlar taqsimlanadi. Xo'sh,
endi esa tayyor PyTorchdan ham ko'rsatayapmikan? Torchni o'zida nima qilinganini, qanday qilib initialization qilishini torch qilamiz boyagidek. Yana import torch NN qilaylik, neural networkni olamiz. Keyin esa linear layer'ni olamiz. Linear oldik 100 ga mana. Endi NN init qilamiz, initialization qilamiz endi. Xavier normal emas, uniformni olamiz. Undan keyin esa l.weightlarni beramiz. Shunda nechaga o'lchamligini mana shu yerga tashlab beradi-da o'zi. Va anaqa qiladi, initialization qiladi. Undan keyin esa boyagidek buni olib tashlaylik, mana bunday bo'lsin. Standard deviationimiz bor. Yana boshqasini ham ko'rsak bo'ladi. Uning uchun esa mana timing deyiladi. Bu heyimiz aytgancha heyni yana timing ham deb atashadi. Buni olib tashlasak ham bo'ladi. Range. Boyagini buni olib qo'yaveraylik. Mana ko'rganlaringizdek boyagi 0.11 mana 0.14 0.14 ko'ryapsizmi? Tepadagisi mana 0.11 edi, mana 0.11 chiqdi. Mana qiymatlar bir-biriga yaqinroq. Taxminiy tanlayapti, shuning uchun точно tenglikda bo'lmaydi baribir. Mana ko'rganingizdek mana bu yoqdagisi farq qiladi baribir. Bu yerni ham ko'rsangiz mana farq qiladi. Lekin mana ko'rganlaringizdek qanday initialization qilish mumkin. Faqat anaqani to'g'rilab qo'ysak bo'lar ekan. Boyagi linear layer'da anisini non-linearity deganiga mana bunaqa yozib qo'ysangiz ham bo'ladi, belgilash uchun-da. Non-linearity degan narsasi bor, o'shanga reluni tanlab qo'ysangiz, o'shanda ham yaxshi bo'ladi. Mana 0.4. Yana bunday qilsak, mana har xilcha chiqaveradi uni. Chunki har safar taxminiy tanlayapti-da sonlar, o'sha oraliqda, belgilangan oraliqda. Mana ko'rganlaringizdek, demak, keyingi safar masalan qandaysiga modelda yangi model yasadim, endi train qilaman degan vaqtlaringizda modelda birinchi weightlarni tekshirib chiqing. Ya'ni initialization qilishni ko'rib chiqing. Sizni holatingizga qaysi usul to'g'ri keladi, o'sha narsani ko'ring. Bundan boshqa usullari ham bor. Bu narsalarni ko'rib chiqing sizlarda. Chunki hammasi har xil vaziyatda ishlatdi. Boyagida mana hey qarang, mana Relu uchun hey yaxshiroq. Xavier ishlatib qo'yadigan bo'lsalaringiz, o'zidan o'qib ketadi. Nima deydi? Modelingiz vanishing gradient bo'lib ketishi mumkin. Gradientlar yo'qolib ketishi mumkin. Bu esa albatta aniqlarga olib keladi. Modelingiz yaxshi o'rganilmaydi. Aytasiz, masalan, shuncha ma'lumot berdim, model yaxshi o'rganilmayapti-ku deyishingiz mumkin-da. Mana shu holat bo'ladi. Shuning uchun ham modelni birinchi boshida kerakli parametrlarga to'g'ri olish kerak. Nima uchun 0 ga tenglashtirib olmaymiz degan savol ham tug'ilishi mumkin. Birinchi boshda 0 ga tenglashtirib oladigan bo'lsangiz, bu o'rganilmaydi. Sababi 0 ga tenglashtirish bu neyronlarni o'chirib qo'yishdek gapda. Juda ko'pchilik neyronlar o'rganilmay qiynaladi. Yoki o'rgansa ham deylik, faraz qilib o'rganaylik deylik, unda juda uzoq vaqt ketadi. Backpropagationni vizualizatsiya qilib ko'rsatganim eslaringizda bo'lsa, gradient anaqa chuqurga tushishi kerak-ku, eng minimal anaqaga losga tushishi kerak. O'shanga tushishga juda ko'p vaqt sarflaydi, yuradi unda tepada aylanib, yuradida endi qiynaladi. Shuning uchun eng yaxshi xuddi masalan, tog'ga chiqayotgan odamni, tog'dan tushayotgan odamdek tasavvur qiling. Endi qarang, alpinistlar o'zini kerakli asbob-uskunalar bor, to'g'rimi? O'shalarsiz tusha olmaydi. Mana shuni ham xuddi mana bu parametrlarni o'sha asbob-uskunalar deb tasavvur qiling. O'sha kerakli asbob-uskunalar bo'lmasa, ko'nikma bo'lmasa, mana shunaqa tusha olmaysizda, qiynalasiz. Bu ham xuddi shunday. Model ham kerakli parametrlar bilan ta'minlanmasa, model eng minimal anaqa yo'qotish qiymatiga erishishga juda qiynaladi. Xo'sh, mana shular edi. Ko'rganingizdek, demak, modelni 0 dan boshlaydigan bo'lsangiz, albatta weight initializationga albatta qiling, e'tibor bering. Bu narsa juda muhim. Bu narsa nima qiladi? Sizni ancha bosh og'riqdan qutqarib qoladi. Modelingiz zo'r o'rganadi va modelingiz tezroq o'rganadi. Chunki qancha ko'p train qilinsa, masalan, cloudda train qilishingiz mumkin. Sizda ma'lumotlar juda ko'p bo'lsa, cloudda train qilishga majbur bo'lasiz baribir. Yoki qanday serverda, u serverga ham, anaqa cloudga ham qancha ko'p run qilsangiz,
energy consumption'i, ya'ni energiya sarf xarajati yuqorilab oshib boradi. Bu esa ortishi xarajat degani. Shuning uchun albatta bu narsalarga e'tibor berganingiz ma'qulroq. Xo'sh, manda shular edi. Keyingi darsda esa sizlar bilan loss surface curvature o'rganamiz. Ya'ni jarima funksiyalarida a, grafiklar orqali chiroyli tushuntirib beraman. Endi albatta bu narsani oldin boshida ham tushuntirganman. Faqat bu endi sal qo'shimcha ma'lumotlar beriladi. Mana shunisi. Keyin learning rate bor, irregularization bor. Bu narsalarning ko'pchiligini o'rgangansizlar. Overfittingni, ba'zilari esa biroz yangiroq, lekin qiziqarli mavzu. Bu narsa xuddalanga o'xshaydi. Modelni treyn qilishga, tayyorlanishga moslashish bo'ladi. Mana shu bo'limni o'zida. Ya'ni modelni hali treyn qilmasdan oldin birinchi boshida kerak bo'ladigan tayyorgarlikni o'rgatadi bu. Mana hozircha shular edi. Darsni kuzatishda davom eting. Oldindan uzr so'rayman. Dars biroz sekin bo'lyapti. Sababi sog'lig'im bilan shaxsiy ishlarim tufayli ancha nima deydi, vaqt topishim qiyin bo'lyapti. Buni ko'p darsda aytyapman, endi tushunasizlar degan umiddaman. Lekin albatta sizlarga xuddi anaqa optimistik o'ylaydigan bo'lsak, sizlarga bu narsa bo'ladi. Qo'shimcha vaqt berilyapti-da. Ya'ni shu mavzuni o'rgandingizmi, qo'shimcha yangi usullarini ham, masalan, Xavier bilan Hey'da o'rgangan bo'lsangiz, yana qo'shimcha qanaqa metodikalar bor, o'sha narsani ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Ya'ni yangi video chiqquncha, nima deydi, bu mavzuni to'liqroq o'rganishga imkoniyat bo'ladi-da. Agar juda tez-tez chiqqanda ulgurmay qolishlaringiz mumkin-da. Bu narsa esa darsda stabilniy olib ketishni ham qiyin bo'lardi. Shuning uchun nima deydi, dars kechikishni ham bir yaxshi tomoni ham bor deb hisoblasak bo'ladi. Manda hozircha shular. Keyingi darsda ko'rishguncha omon bo'ling.